Andijonda hali bunaqasi bo'lmagan. Biz ginekologiyada turli turdagi operatsiyalarni amalga oshiramiz. Traditsion va zamonaviy turdagi operatsiyalar. Traditsion deganda qorin bo'shlig'iga laparotomiya usuli bilan, ya'ni kesim kesish bilan kirib borish operatsiyalarini, katta operatsiyalarni bajarish bilan birgalikda notraditsion, ya'ni zamonaviy operatsiya usullarimiz laparoskopiya, ya'ni 3 ta dona teshik bilan qorin bo'shlig'iga kirib, bachadonni olishmi, kistalarni olishmi, miomalarni olishmi, hamma turdagi operatsiyalarni zamonaviy usulda bajaramiz. Undan tashqari gisteroskopik usulda bachadon ichidagi bitishmalar, sineykalar, miomalar, poliplarni olish operatsiyalarini ham zamonaviy usulda bajaramiz. Bundan tashqari ko'p so'raladigan operatsiyalardan biri ayollarimiz uchun kerak bo'lgan qin toraytirish amaliyotlarini ham bajaramiz. Agar sizlarda qandaydir ginekologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, mioma, kista, poliplar, umuman qon ketishlar, ginekologik qanday muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz bir oyda bir marta Andijonga kelib, shunday turdagi operatsiyalarni amalga oshirib ketamiz.